Xazinan Tortil Tarbiyalash Markazi hammamizning xazinasi. Burunqi zamonda bir kishining eti yutib ketibdi. Kishilar uningga "Sen bak bechor ekansan, eting yutib ketdi ha" deb ich og'ritibdi. Lekin u kishi hech qisi yo'q. Balkim buni bir eng yaxshi o'rinlashtirish bo'lishi mumkin debdi. Degandek bir necha kundan keyin u ot yayloqdan yana bir otni agashtirib qaytib kelibdi. Shuning bilan dehqonning eti ikki bo'lib qolibdi. Qo'shnilari u kishiga "Sen bak talalik ekansan, bir eting ikki bo'lib qoldi" debdi. Uzun o'tmay u odamning o'g'li bu otga minib yiqilib tushib, puti sunib ketibdi. Qo'shnilari yana uningga "Hay, sen bak bechor ekansan, bir eting ikki bo'lgan bilan o'g'ling miyib bo'ldi" deb ich og'ritibdi. Lekin u odam yanala "Buni eng yaxshi o'rinlashtirish bo'lishi mumkin" debdi. Degandek shu yili kanitdagi barliq o'g'illarni jangga qatnashishga ilib ketibdi. Birisimi sog' qaytib kelolmabdi. Ammo u kishining o'g'li miyib bo'lganligi uchun jangga qatnashmay hayot qopdi. Hayotingizda nurg'un siz o'ylamagan o'ngishsizliklarga uchrashingiz mumkin. Lekin bu ishlar siz uchun eng yaxshi o'rinlashtirish ekanligiga ishoning. Ishlarni yaxshi tarafdan o'ylashga odatlaning.